Yunusobod 14-kvartal sotilayotgan 3 xona ulучшенный московский планировкали uyimizni 3 xona 3-etaj 4-etajli bino. Xonalar sanuzellar alohida balkoni 2 ga 6 balkonli. Remontlari tayyor, kirib yashaydigan. Общий maydonimiz 72 kvadrat metr. Uy egalari 86 ming $80 so'rashyapti. Kelishadigan joylari bor. Telefon raqamlarimizda aloqaga chiqasiz. Endi birgalikda uyga ko'ramiz. Foydangizdan kirishimiz bilan bizda oddagina 4 bir qo'shib qo'yish mebellarimizni turadi. Keling, chap tarafdan boshlaydigan bo'lsak, bizda birinchi detskimiz bo'ladi. Abo'y holati, polli, devor, abo'y hammasi zo'r holatda turibdi. Hop, bu yog'imiz esa bizda spalnimiz bo'ladi. Spalnimiz ham juda ham katta. 315 ga 520. Salkam 16 kvadrat bo'lyapti. Keling, davom ettiramiz. Zalga kiramiz. Zalimiz 315 ga 520. Konditsionerlari qo'yapti. Endi lustra pardani kelisha olasiz. Davom ettiradigan bo'lsak, bizda shu ko'rishgan joyda tomon to'letlarimiz alohida, birinchisi hojatxona, sifatli kafelda yaxshi holatda turibdi. Shu bilan biz oshxonaga kiramiz. Oshxonamizni uzunaga stroyli kuxona garnituri qoladigan, balkonimiz 2 ga 6, bu yerda ham o'tirib ovqatlanadigan joy qilib foydalansangiz bo'ladi. Xullas 14-kvartal 3 xona 72 kvadrat 3-etajda joylashgan, 86 ming kelishiladi. Telefon raqamimiz